kompaniyalardan biri. Fursatlarda biz so'z navbat ro'y berayotgan tarix. Siz bugungi ochilayotgan birida o'ylaymizki Va shu bilan birgalikda xabarlarimiz bor. Asos zamin Muhtaram prezidentimiz ekologiya sohasiga juda ham katta e'tibor qaratyapti. 就是今年这个项目在布哈 Ushbu loyihaning umumiy investitsiyasi qiymati 165 million AQSh dollarini tashkil etadi. Mazkur loyiha doirasida mahalliy aholi uchun 100 tadan ortiq yangi ish o'rinlari yaratilishi rejalashtirilgan. Shuningdek, loyihani amalga oshirish jarayonida zarur shart-sharoitlar yaratib bergan hamda samimiy mehmondo'stlik bilan kutib olgan O'zbekiston xalqiga chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Mazkur loyihani belgilangan muddatda barcha texnik va ekologik talablarga to'liq rioya qilgan holda 全心 ishga 全 tushirish 力的， choralarini 然 ko'ramiz. 后呢，按时的把这个项目建好。 Joriy yilning 2-fevral kuni Xitoy Xalq Respublikasining Wang Environment kompaniyasi bilan hamkorlikda hatto maishiy chiqindilarni yoqish orqali elektr energiyasi ishlab chiqarish investitsiya loyihasi qurilishiga start berildi, ya'ni tamal toshi qo'yildi. Kuniga 1,5 ming tonna chiqindi yoqiladi va ulardan yiliga 230 million kilovatt-soat ekologik toza bo'lgan elektr energiyasi ishlab chiqariladi. Bunday ekologik loyihalarni ishga tushirish natijasida jamiyatda ijtimoiy sohada yangi ish o'rinlari yaratiladi. Aholiga toza va sof elektr energiyasi yetkazib beriladi. Yashil energiyaga bo'lgan ehtiyojni bir qismini qoplab beradi. 这个项目的总投资大约在 1.5 Ushbu loyiha qiymati 150 million AQSh dollarini tashkil etadi. Loyiha doirasida 150 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Mazkur loyiha ishga tushirilgach, Surxondaryo viloyatida ekologik holat yaxshilanadi hamda chiqindilarni yoqish orqali elektr energiyasi ishlab chiqarish imkoniyati yaratiladi. 提供有力的支撑这样。 bugungi kunda respublikaning 6 ta hududida mazkur loyihalar amalga oshirilmoqda. Bundan tashqari respublikaning qolgan hududlarida ham mazkur loyihalarni boshlash yuzasidan tamal toshi qo'yish ishlari amalga oshirilmoqda. Jumladan Surxondaryo viloyatida ham Xitoy Xalq Respublikasi investorlari tomonidan to'g'ridan to'g'ri 150 million AQSh dollari miqdoridagi xorijiy investitsiyalarni jalb qilish hisobiga yiliga 438 ming tonna chiqindini yoqish hisobiga 126 million kilovat elektr energiyasi ishlab chiqarish loyihasi amalga oshirilmoqda. Mazkur loyiha doirasida 150 ta yangi ish o'rinlari yaratiladi. Shuningdek, atmosferaga tashlanayotgan issiqxona gazlarining kamayishiga erishiladi. Bundan tashqari yana aholiga qo'shimcha elektr manbai bo'lib hisoblanadi.